Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Ferma.uz obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, chorvasevar insonlar, akalar, ukalar, xudo xohlasa mana videomizni uchinchi qismi, uchinchi qismi. Bizni ko'rib turganlar bo'lsa, har doimgidek bittani layk bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, videolarimizni поделиться qilib qo'yaverasizlar chorva ishqibozlariga. Bugungi mavzumiz Farg'ona viloyati Quva tumani Quvani Anor sovxozidan, o'zimizni fermamizdan video обзор ni qo'yapmiz. Yoqsa, срочно aloqaga chiqaverasizlar. Tojikiston, Qirg'iziston bo'ylab доставка larimiz bor. Bir dona olgan odamga vodiy bo'ylab bepul, ikki dona olgan odamga O'zbekiston bo'ylab bepul доставка larimiz. Доставка dan muammo yo'q. Kelishilsa bo'ldi. Kelishmaydigan ishni o'zi yo'q, obunachilar. O'zlaring bilasizlar yaxshi. Kelishmaydigan ishni o'zi yo'q. Mollarni qoniga, tuyog'iga, yeriniga javob beriladi. Shu yerda kelib ko'rib olishni tavsiya qilamiz. Shu yerda ko'rib olsalaring, mabodo nuqson chiqib qolsa qolaveradi. Xudo xohlasa, nuqsonli mol qo'ymaymiz. Ferma o'zi obunachilar uchun haqiqiy mollarni chempionidan отборный mollar qo'yamiz. Obunachilar, mana xudo xohlasa biror oy qolgan to'shiga, uchinchi qoringa yo 3 yo 4 qoringa. Aniq nima qilingan yo'q. Tishi ochilib ko'rilgan yo'q. Manimcha, uchinchi qoringa bo'lsa kerak, vallohu alam. Bo'yi 1.40, 1.40, 1.35 plyusga olaverasizlar. 1.35 plyusga. Molni narxi Telegram, WhatsApplarimiz bor. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Skrinshot qilib yozsalaring, narxini qo'yib beramiz. Narxi arzon emas, chunki mol, o'zi bilasizlar, bozorlardagi mollar arzon bo'lgani yo'q. Ozgina mehnatimiz qadrida bitta layk bosib qo'yinglar, obunachilar. Ozgina mehnatimiz qadrida. Havas qilganlar uyida kamida shunaqa mollardan 50 ta, 100 tadan bo'lsa. Mana. Jonivorlar, mashalloh deb qo'yinglar. Sementalni haqiqiy tozasidan. Ishqibozi aloqaga chiqaveradi. Ishqibozi aloqaga chiqaversin. Mana. Bu gibrid. Gibridni ham haqiqiy o'zi olibtasidan. Olibtasidan. Bu ham xudo xohlasa biror oylik qolgan. Mol ham o'ta dahshat oma. Obunachilar, o'zing bilasizlar. O'ta dahshat mol. Molni hech qayerda nuqsoni yo'q. Tuyoqlarni ham hamma yo'g'ini kelib shu yerda ko'rib olishni tavsiya qilamiz. Mol o'ta kuchli. Yerlari ham hali tay solganda bu mol ay jonivor. Bu molni ham bo'yi 1.35 plyusga olaverasizlar. 1.35 plyusga olaverasizlar. Joningdan. Hey! Hey! Qulluq bo'lsin. Mana obunachilar, keyingi molimiz. Bu ham российский. Taylarni qaranglar. Bu mol tay solganda xudo xohlasa taylari to'rt burchak bo'lib chiqadi. Mashalloh deb qo'yinglar. Российский. Bu endi shax kesilganiga Golshteyn deb o'ylamaysizlar. Российский mol bu. Shax kesilgan variantdan xolos. Shax kesilgan. Xudo xohlasa uzog'i borsa bu ham biror oyda tug'adi. Uzog'i borsa biror oyda tug'adi. Ey, qulluq bo'lsin. Laykni bosib qo'yinglar obunachilar, shu yerga. Laykni bosinglar. Ey, unaqa qilish yo'q. Mana Ukrainka obunachilar, birinchi qoringa Ukrainka yetugidan olaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Narx kelishtirib beriladi. Ukrainka. Mol turishini qaranglar. Hay jonondan. Yomon turib yuborar ekanda. Hay jonivor sani. Sani turishingdan aylanay. Birinchi qoringa molni bo'yi 1.40 plyusga olaverasizlar. 1.40 pastda bas, xudo xohlasa. 1.40 plyusga olaveradi. Mol birinchi qorin. Buni ham xudo xohlasa biror oylik qolgan. Yetuk mol. Yetuk mol. To'rtinchi navbatdagi molimiz mana beshinchi molimiz semental. Birinchi qoringa. Semental ishqibozlar bormi mana? Semental ishqibozlar bormi? Birinchi qoringa haqiqiy toza semental olaman. Yetuk bo'lsin, mol zo'r bo'lsin, toza toza qonli bo'lsin deganlar bormi mana? Mol toza. Tutamlarni ham tutamlarni. Tutamlarni. Yaxshilab bemalol ko'rishlaringni tavsiya qilamiz. Birinchi qoringa, nechinchi qoringa hamma yo'g'ini aytib o'tib ketyapmiz. Bu molimiz ham bo'yi xudo xohlasa orqasi 1.40 chiqsa kerak. Oldi 1.35 plyus. Orqasi vallohu alam 1.40 chiqadi. Toza semental birinchi qoringa tug'magan, hali biror oyda tug'adi. Tay solishni boshlagan bu molimiz. Mollarimiz hali pardoz bergan. Obunachilar, mabodo sutga ishlayman, faqat mol qisir bo'lsin deganlar bo'lsa, mana. Hali pardozi ham berilgan yo'q. To'rov yeliniga, to'rov tutamiga javob beriladi. Molni. Mol turishini qaranglar. Mol qisir mol. Qisir mol. Hamma yelini ishlaydi. Yelinlardan bitta ham darsda muammosi yo'q mana. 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 Hammasi. Ha. Bitta ham dars muammosi yo'q. Ishqibozi bo'lsa aloqaga chiqinglar. Bitta mana shu narxini aytib o'tib ketaveramiz, mayli. Bu narxi 42 million kami bor. O'tib beradigan joyi bor. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bo'lsa bepul qilib beramiz. 42 millionga o'tib beriladi. 42 million kam. Obunachilar, jonivorlar. Mashalloh deb qo'yinglar kommentariy. Rossiyskilar birinchi qoringa haqiqiy so'rtovoy mol olaman. Mol zo'r bo'lsin deganlar bo'lsa, mana aloqaga chiqinglar. Birinchi qoringa. Mollar qaranglar. Yetuk. Kechki mol bas, yetuk mollar hammasi. Kechki mol yo'q. Birinchi qoringa 1.45 plus bo'lsa kerak. 1.45 plusga olinaveradi. Xudo xolasa. Mana. Rossiyskiy, oy-ey, turishingdan sani. Sana turishingdan. Ha, jonivor. Nima deyapti obunachilar? Molni to'ni, mol yetuk mol. Mol turishidan o'zi bilib turibsizlar. Mol kakarab o'ynab turibdi. Haqiqiy o'ynab turibdi. Ha, jonivor. So'skalari ham, tutamlari ham oq. Mol zo'r mol mana. Birinchi qoringa bo'lsa, obunachilar qotirasiga olaverasizlar. 6, 3, 6, 7 dona. 7 dona. 7 dona birinchi qoringa. Narxlari bular narxi 37 milliondan 47 milliongacha. Shu yerda kelib, ko'rib tanlab olishlaring mumkin. Endi o'tib beradigan joyi ham bor. Bitta ikkita o'tib beriladi. Mabodo tanlab olaman deganlar bo'lsa, 47 millionga xohlaganlarni tanlab olinaveradi. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bepul bo'ylar. Vodiy bo'ylab bepul. Mollarni qaranglar, jonivorlar. Bir-biridan kuchli, bir-biridan asal. Birinchi qoringa bular. Bitta joyda nuqsoni yo'q mollar. Mollarning bo'yi mashlak 1.45 plusdan bo'lsa kerak, vallohu alam. Mana tayini qaranglar. Yetuk. Molni zo'rini qidirib yurganlar bo'lsa, yoshini aloqaga chiqinglar bizga. Mana ay jonivor. Voy jonivor, buni qaranglar. Yetilib turibdi jonivor. Obunachilar, turishini qaranglar buni. Mashalloh deydigan joyi keldi kommentariyaga. Fikrlarni qoldirib qo'yinglar. Obunachilar, havas qilganlar bo'lsa, megabayt olmaydi sizlardan. Bunaqani bosib qo'yinglar, bitta. Bunaqani bosib qo'yinglar. Megabayt olmaydi sizlardan. Pul olmaydi. Megabayt olish mumkin. Qanaqa? Endi videoni ko'rayotganlarga olish mumkin. Baribir ko'ryapsizlar. Mana uni bosib qo'yinglar. Havas qilganlar bo'lsa mana obunachilar yana bitta sherigi. Jonivor. Jonivor. Ishqibozga mana bir dona galishni xonajin buzoqchamiz sotiladi. Ishqibozga. Bularning enasi bor. Mana. Bir dona galishni buzoqchamiz bor. Xonajin sotiladi. Ishqibozga aloqaga chiqaveringlar buni ham. Nomer molni qaranglar. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Opsiyani yozib qo'yamiz. Tojikiston, Qirg'izistonga ham dastlabkasi bor. Molni haqiqiy gullaridan olaman deganlar bo'lsa mana aloqaga chiqinglar. Mollarni qaranglar. Korpuslariga ahamiyat berib qo'yinglar, bular obunachilar korpuslariga. Srochniy bizga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizni chorva ishqibozlarga podelitsa qilib qo'yinglar. Har doim fermamizda mollarni zo'ridan qo'yilaveradi. Qani xona shakarob mollar yo'q bu yerda. Zo'ridan qo'yilaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.